Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Orenburg Toshkent, Toshkent Orenburg yo'nalishi bo'yicha прямой avtobuslarimiz tavsiya qilamiz. Kimda kim arzon narxlarda прямой Orenburg shaharigacha ketmoqchi bo'lsa или Orenburgdan Toshkentgacha kelmoqchi bo'lsa, bemalol biz bilan bog'lanib, shunaqa lyuks avtobuslarimiz sizlar xizmatinglarda bo'ladi. Bizni manzilimiz Toshkent Qo'yliqqacha boramiz va Toshkent Qo'yliqdan Orenburggacha yuramiz. Aka ukalar, dokumentida Rossiyadan kelmoqchi bo'lganlar, Orenburg shaharidan chiqib, Rossiyadan o'tib ketmoqchi bo'lganlar, dokument просрочка bo'lib, dokument o'tib ketgan bo'lsa ham, chiroyli qilib, deportsiz Rossiyadan olib o'tib ketamiz. Avtobusimiz mana, To'xa Trans degan avtobuslarimiz xizmatinglarda bo'ladi. Reyslar har kuni, akalar. Bizda va qo'shimcha reyslar ham bor, спальный salon avtobuslarimiz ham bor. Bu сидячий salon avtobusimiz. Bemalol biz bilan bog'lanib, shunaqa lyuks avtobuslarimiz sizlarning xizmatinglarda bo'ladi. Orenburg Toshkent, Toshkent Orenburg, akalar.